bu adamlarını hiç kaçan sevmeyen ve kendi bulmasın bunge yaxşılık kıyan adamlarga hemmesige yamanlığı bilen kaytardı. Şunun için ben bu adam hakkında bir yaxşı, bir icabi bir gap aytalmıyım ben. Karakterini açıp bir adamın bir tane sana aytam ben. Adam gapleşirkeninde adamın közüge karaydı. Közüge karab yapırgenle keyin ekisiz kuşu adamın közünü körgenizden keyin cahlı çıktı mı, hursam mı, şuna muhakeme. O sizge hula saklasız. Karimov'un bir peli var idi. Oturvagandan keyin qo'liga bitta bir skripka. Shu skripkani mana shunday burib, shu skripkadan ko'zini olmasdan mana bo'ynini qiyshatib o'tirib, odamning yuziga qaramasdi. Men hayron bo'lardim. Bir necha marta uyga kelib, bolalarimga aytardimki, bilasizlarmi, mana shuncha haftada kamida 2-3 marta uchrashardik, o'tirardik, gaplashardik. Shuncha borib, shuncha shu kunga qadar Karimovning ko'zini ko'rmaganman degan. Bu birinchi. Keyin shu gaplashganda ham ovozini chiqarmasdan gapirardi-yu, lekin buni ichida xuddi bir vulqon qaynagandek bo'lib turardi. Bir kuni kelsam, o'rnidan sapchib turdi-de, "Men senga bir narsani ko'rsataman. Sen mana shuni ko'rishing kerak" dedi-de, uning dam oladigan xonachasi bor edi. Shu dam oladigan xonachasiga kirib ketdi-de, seyfi bor ekan, seyfda bir qog'oz ko'tarib chiqdi va papka deyiladi. Mana ko'rdingmi, bular hammasi hujjat, bular hammasi Mirsaidovga qarshi hujjat. Bu yerda buni qilgan jinoyatlari mana deb meni oldimga tashladi. Endi men adliya vazirman. Oliy sudlar raisimidim. Xulas tashladi-da oldimga. Mana bu buni qilayotgan ishlari. Keyin lekin men aytdim, "Ha, tekshirishar, tekshirishdi va Mirsaidovni jazolashdi ham jinoyat javobgarlikda. Lekin men keyin surishtirsam, o'sha qo'l qo'yilgan hujjatlar, misol uchun qanaqa bir nimalar bo'lgan bo'lsa, hammasi Karimovning bevosita buyrug'i bilan bo'lgan. Mana sizga mening haqimda bo'lgan gapni aytib bering. Shu jamoat va siyosiy tashkilotlarni ro'yxatga olishda qonun tayyor bo'lganda, men o'sha qonunda nusxasini olib kelib, endi eng proyekti birinchi nimasini olib kelib, Karimovga aytdimki, mana shu yerda, mana shu yerda, mana shu yerda mana shunaqa muammolar paydo bo'ladi. Sizni bilaman va siz bu narsalarni hozir shunga qo'l qo'ysangiz, keyin-lekin bularni bajarishga majbur bo'lamiz. Mana shularni sal to'g'rilasak, mutga mana shu narsani qo'shsak, bu yerga bunday narsani qo'shsak, bu yerga bunday qilsak desam, "Ha, endi bo'laveradi" dedi-da. Shu bilan qonun qanday bo'lgan bo'lsa, qonunni shunday qabul qildi. Keyin menga birlik xalq harakati rahbariyati murojaat qildi, bizni ro'yxatdan o'tkazing deb. Xo'p, men o'sha qonunga asoslanib ularni ko'ra boshladim, meni chaqirib qoldi. O'zoylab do'q qilib, "Nimaga bunaqa?" Men aytdim, "Kechirasiz, taqsir" dedim. "Qonunga siz qo'l qo'yganmisiz?" "Ha." "Bu sizning qo'lingizmi?" "Ha." "Shu qonunni men bajarishga majburman" dedim. Shu kundan boshlab Karimov menga dushmanlik qila boshladi. Meni shu jazolashga harakat qildi. Oqibatda, oxir-oqibatda ochiq gap, meni surgunga, hattoki sen birinchi elchi bo'lib ketyapsan-u, lekin bu senga surgun deb meni Amerikaga yubordi. Na bir xona, na bir idora, na bir qo'limda bir ishchi bo'lmagan. Men bitta o'zim kelganman, bitta yordamchimni yuborishgan, yordamchim xavfli xizmatlarni agenti bo'lgan. Betki elchixonaga pul olib kelish uchun o'sha chemodonga 47 mingmi yo salkam 50 ming dollarni naqd pulni chegaradan olib kelganmiz, o'tkazib. Keyin betta bankka pul tusaga qo'yganmiz. Mana shunaqa holat bo'lgan. Karimovni yaratgani bu diktatura. Avvalambor o'zbek xalqining ko'zi ochilishi kerakki, hayotga inson bir marta keladi. O'zini insonligini bilishi kerak, o'zining huquqini himoya qilishi kerak. Himoya qilmasa, mana qancha odamlar keldi, qancha odamlar ketdi.